Shu dazmolni скидка ga tushsa, olaman deyotgandingiz. Ko'pchilikni orzusidagi original многофункциональный dazmolni zo'r narxda qilib beramiz. Mana bu dazmolni пар berishini qarang, мощный ligini. Bu dazmolimiz доска si o'zida bo'ladi. Ham dazmol, ham парогенератор, ham komplektida отпариватель larigacha chiqadi. Mana shunaqa ruchkalari shunaqa joylashgan bo'ladi. Bemalol qo'yib ishlataverasiz, kiyimlarni qo'lini qilishga juda qulay. Обдув lari bor, всасывание funksiyalari bor. Undan tashqari har bitta mato uchun o'zini скорость larigacha bor. Доска sini bo'yingizga moslab turib, bemalol ishlataverasiz. Отпариватель larni ishlashini, пар berishini qarang, мощный ligini, mazza qilib ishlatasiz. Dazmolimizni 2000, даже 1000 dollar, eng kami 750 dollarlab sotishyapti. Hozirgi kunda скидка da 550 dollardan xarid qilishingiz mumkin. Mahsulot yoqqan bo'lsa, pastdagi kontaktlarga aloqaga chiqaverasiz.